Kuz mavsumi uchun большемерка 66-razmergacha bo'lgan, narxi 350 ming so'mlik pijamalarni talab, istak, xohishlarga binoan yana bir karra обзор qilib o'taman. Bunaqasi faqatgina Penyuarlar Toshkent kanalida. Aynan mana shu modelimiz orqani ham yopadi, to'la to'kis turadigan modellar. Opajon, tashab turadimi deyishadi. Tashab turmaydi, bu ustingizda yashab turadi. Asallarim, maza qilib kiyasizlar. Bunaqasini faqat Shahnoza opanglar tavsiya qiladi. Gaplarga ham kiyib yuboringlar, роддом ga ham kiyib yuboringlar, qaynonanikiga ham kiyib yuboringlar, yezdaga ham kiyib yuboringlar. Qatga xohlasanglar kiyib yuboringlar. Men ruxsat beraman. Shahnoza opa buni qatga kiyadi deganlar, menimcha savollarga javob topdinglar. Qaranglar, leopard bo'lishi mumkin, faqat leopard deb tashlanib qolmanglar hech kimga.